o'smir yoshdagi bola ishtonini ichiga qo'lini tiqib uyqusida g'ing qilib g'o'ng'illab kechasi bilan gapirib chiqsa, bu qanaqa kasallik bu doktor deb uydagilari bemorni olib kelishibdi. Onasini aytishi bo'yicha bola uxlayotganda bilmaydi. 16 yoshli yigit ishtonini ichiga qo'lini tiqadi-da uxlayotganida juda uzundan uzoq qilib g'o'ng'illaydi-da, qilib to'xtaydi-da. Keyin tinimsiz bir nimalarni gapirib chiqadi, gapirib, keyin o'rnidan shunday uyg'onib ketadi-da, o'tirib qaraydi-da atrofga. Qarab ko'zlarini katta ochadi-da, yana gup tashab yana yotib uxlaydi. Ertalab uyqudan turgandan keyin kechqurun nima qilding desa, nima qilibman deydi. Hech narsani eslolmaydi. Uydagilari mana shunday qilding, qo'lingni ishtoningni ichiga tiqib g'o'ngillading, bir nimalarni gapirding, keyin o'rningdan turding-da, o'tirding, ko'zingni ochding, atrofdagilarga qarading, yana qaytib yotib uxlading desa, uni eslay olmaydi. Xullas, bu holat bosh miyadagi patologik o'choq, ya'ni aktiv o'choq borligini bildiradi. Tibbiyotda uyquning bir nechta fazalari bo'ladi. Chuqur uyqu fazasi va yuzaki uyqu fazasi. Mana shu yuzaki va chuqur uyqu fazalari o'rtasida mutanosiblik buzilsa yoki bo'lmasa uyqu vaqtida ham bosh miyada patologik aktiv o'choq paydo bo'lsa, ana o'shanda bemorda turli-tuman psixologik va fiziologik belgilar beradi. Jumladan uyqu paytida ham mana shunaqangi noodatiy xatti-harakatlar qilish, keyin o'zini g'ayrioddiy tutish holatlari uchrab turadi. Bunday holatda nima qilish kerak? Bunday holatda albatta bosh miyani birinchi navbatda MRT qilinadi. Keyin bosh miyani elektroensefalografiya qilinadi. Mana shu ikkita tekshiruvga qarab, bemorning obyektiv va subyektiv holatidagi shikoyatlariga qarab, keyin ma'lum bir davo natijalari qilinadi. Bunday bemorlar yaxshi bo'lib ketadi.